Bir qo'limda onama, bir qo'limda ayolim. Shu qiliqmen. Shu gulingni puliga 1 kilo go'sht olib kelsang, qavurib yerdik, hammani og'zi tegardi. Hozir bu guling so'liydi, ana borda ana qo'yga berasan keyin. Eh, qizilcha qilib yerdik, mazza qilib shu gulni puliga. Eh. Dada, ketdik, taksi gaplashdi. E, man bormayman. Nimaga? A shu taksini puliga yarim kilo dumba olsang, bilqillatib manti qilardik. Hey, bir soatdan keyin tualet huzurini ko'rasiz dumbangizda. Ey, avtobusda boramiz. Qolgan puliga dumba olamiz, piyozcha bilan zo'r ketadi. Past, past. Qoching. E, zada qilma manga, o'zingni dumbang yo'q, yana anaqa qilasan. Dumba yaxshi-da, dumbaga ukol qilyapti odamlar. Hey, o'g'lim, shaharga bir kelib qolibmiz, konsertga bilet olib bir kiraylik. Konsertga balo bormi? A, uni puliga bitta qul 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 olsak bo'lmaydimi? Au. Endi go'shtni mazza qilib yerdik. A bu konsertning yotibiga chiqadi, tekinga ko'ramiz. Yur. A kelin, aptekada nima dori olding? Haligi toksikozga dori oluvdim. E, o'ldiribsiz. A shu dorini puliga 1 kilo jigar bilan charva olib qovursak, ana immunitetni ko'tarardi. Biz ham toksikoz edik, biz ham yer edik. Qornim ochidi demoqchi edim. Kulmang, ya astag'firulloh. Bugun seni kuning sevgilim. E, nima qilyapsizlar, nima qiliq endi bu yil? Kuning sevgilim. Nima qilganinglar? E? Sizni sevaman, dada. Ya sevma yo'l. Nima bu? Nima shuncha xarajat? Shuncha pulni o'rniga Ey dada, shoshmang. Tug'ilgan kuningizga Aziya Luxdan Turkiyaga sayohatga tur oldim. Oilaviy borib kelamiz. Yoringlar, bolam. Shuni puliga bitta buqa olib, mazza qilib so'yib yesak bo'lmasmidi? E, bo'ldi-da, dada. Qachongacha buqa olaylik, go'sht yeymiz deb umrimiz o'tib ketadi. O'zimiz uchun ham yashaylik. Men bu biletlarni ранний бронированный qilib olganman. Nimalar bilibsizmi? Erta bron qilish degani. 31 martgacha Turkiyani Antalya, Alanya, Bodrum shaharlariga 50% скидка da tur sotishyapti. Keyin narxlar ko'tarilib ketadi. Eng zo'ri havo yo'llarida uchasiz. E, молодец, zo'r ish qilibsan, bolam. Qolgan 50 foizi yoningda qoldimi? Mana yonimda turibdi. E, shu pulga bitta qo'chqorni olib, Antalyaga borib so'yib, shariklaridan Ey, go'shtdan deymas ekansiz, Ya joyga bitta zo'r chiqadi lekin. E.